Hadi. Baquvat qo'chqor, katta qo'chqor ekan. Mana ko'ryapsizlar, u juda beldan baland uryapti. Zo'r. Buni ham qo'y narxida berasiz-a? Qo'y narxida buni ham berib yuboraman deyaptilar. Bo'ldi. Endi yana bitta gapni aytib keting. Ha. Obunachilar telefon qilyapti aka. Ha. 60-70% telefon qiladi-da, mana hozir hamma ma'lumot telefonda aytilyapti. Aytilyapti. Videoni oxirigacha ko'rsin. Narxi ham, qo'y haqida ma'lumotlar ham berilyapti. Telefon qiladi-da, bir maslahatlashaylik, telefonlashamiz, ya bir maslahatlashib telefonlashamiz. Videoni ko'rsin, maslahatlashadigan odam bilan maslahatlashib, keyin telefon qilsin aka. To'g'ri, to'g'ri. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz do'stlar. Va Surxondaryo barakali hisori qo'ylarimiz do'stlar. Soni 80 bosh. Eng qizig'i hammasi bir enda do'stlar. Bir qo'rani qo'yib, bir enda hammasi bog'oz qo'ylarimiz do'stlar. Qiziqadigan obunachilarimiz videolarimizni o'tkazmasdan ko'rasiz, biz sizlarga qo'ylarimiz haqida to'liq ma'lumotlarini, demak, yetkazamiz. Xo'p, demak, birodarlar, bitta-bitta poddershkada layklarni qo'shib bosib qo'yishni unutmaymiz. Kecha mana o'zimizni chorvamizdan sizlarga eng kerakli ma'lumotlarni berdik. Nima deydi? 5000 prosmotr bo'lgan payt 500 ta layk bo'lganida mehnatlarimizni, ilmlarimizni bunday arzon baholab qo'ymang birodarlar, layklarni ko'paytirib poddershkada bo'laylik. Amallar niyatga bog'liq. Biz esa sizlarga mana shunday barakali Surxondaryo qo'ylarini hammalaringa tilab qolamiz do'stlar. Demak, Shavkatjon, bularni hammasi bir ena? Bir enda. Bo'ldi. Endi men qo'zg'amang, sekin qo'ylarimiz o'z holatini olsin. Qo'ylarimiz keyin aytamiz. Xo'p, bo'g'ozliklari hammasi demak bir endi bo'lgandan keyin, bir qo'rada yurgandan keyin o'sha nima deydi, bir qo'chqor qo'yiladi, bir vaqtda tug'adi. Shunaqami? Holigacha qo'chqor turibdi aka ichida. Holigacha ichiga qo'chqor yuribdi. Dekabrda boshlaydi aka. Dekabrdan a? Hammasi elinga o'tirgan aka. Bu elinga o'tirgan dekabrdan qo'zilab boshlar ekan qo'zilar, qo'ylarimiz. Xo'p, yoshlari qanday bularda? Yoshlari aka 2-3 qorin. 1 qorinim bor, lekin bosim 2-3 qorin aka. Ha, bosim o'sha chora panji qo'ylar ekan a? 3 qorin. Zo'r. Ana shunisi juda yaxshi, uje nima deydi, endi bola berishda boshlagan paytlari bo'ladi. Bitta tushirgani yo'q aka. Ha, hammasi yosh qo'ylar a. Mana shuna tushirganlari bo'lsa, bepulga berib yuboramizmi? Bepulga berib yuboramiz. Mana do'stlar. Xo'p. Ushlaysan, ushlayman. Mayli, birdan ushlab ham ko'rsataylik. Yomon bo'lmasdi. Yana oldindagilarni ola, yaxshi qo'ylar. Oldinga o'zini ko'rsat. Baqa haydab keling, shuna oldilarni ham bitta ko'rsataylik. Ushladingizmi? Mayli. Mayli. Mana. Mana ekstrellari. Qani? Nima ekan buni yoshi? Mana. Yaxshi, zo'r. Tishlari juda yaxshi. Juda yaxshi tishlari. Haydang. Nay, hammasini bir aylantirib ko'rsataylik. Endi bir en bo'lgandan keyin iloji bo'lsa bir kishi olishga harakat qilsa juda ham yaxshi bo'ladi. Endi narxini bir kishi olaman desa kelishtirib berasiz-da. 2 kishi olaman desa ham farqi yo'q. Bo'lib olaman desa ham bab beraveramiz-a, lekin bir kishi olsa do'stlar haqiqatdan zo'r bo'ladi. Qo'y qilaman degan odam bir joyda olsa aka hammasi bir bo'ladi. Ha, ana shuni aytayapman-da men ham. Zo'r, uzunliklarini qo'ylarimizni qaraysizlar. Juda yaxshi. Xo'p, demak, bularni necha puldan beramiz, Shavkatjon? Bularni cho'zganning foydasi yo'q. Qo'ylarni bir aylantirib ko'rsatdik hammasini. Necha puldan beramiz bularni? Aka, bularni qochirib yotmay. Ha. 4 milliondan baho qo'yaman aka. 4 tanmi? Ha. 4.5 4.8 deb yotmagan aka. Endi bitta narsada Shavkatjon, qochishim kerak aka. 50 dan yana sal o'tib tushib beraversak, endi nima deydi? Yana ham qiziqadiganlar ko'payadimi deyman-da. Agar shuni xolis yomon aytgan bo'lsam o'zingiz ayting aka. Yo'q, yomon aytmadingiz. Yana ham 50 dan sal kelishtirib aytaylik deyapman. Xo'p, to'g'ri, hozir men savdolashay desam hozir 3.5-3.36 deyishlagim sal uncha to'g'ri kelmayapti, chunki ichida ziyod qo'ylari ham bor. Nima deydi? O'sha 3.5 ga tortadigan qo'ylar ham bor. Hozir 4 dan balanga tortadigan qo'ylar ham bor ekan. Mana oldilarini ko'rsatay. Eniga qiziqsin aka, bir en. Eni bir en, lekin shu taraflama menga juda yoqyapti. Eni bir en qo'y ekan. Shavkatjon. Buni qo'ying, nima qilmay, qadalgan joyi, ko'ngil beradigan, o'zingiz pul sanaydigan joy, o'zingizga qoladigan joyini bitta o'zingizdan eshitay. Aka, siz o'zingiz yildiz sizda yuribsiz aka. Ha.
o'zidan qolarga yo'q aka. Shu qo'ylarga agar yomondan qaytilgan bo'lsa, o'zingiz ayting. Yo'q, yo'q. Hammasi 40 qo'y. Narxi yomon aytilmadi, narxi zo'r aytildi. Yana endi nima deydi? Bir en qo'y bir kishi olsa zo'r baraka topadi. Bir kishi olgandan keyin narxini yana kelishtirib berish kerak-da. Ayting, necha o'zingiz ayting. 38 qadalgan joy desam berasizmi? 45 ming aka. Ya 38 ham yomon pul emas. Normal pul, katta pul bu ham. Qo'ychi qo'y. Ha? Yo qo'y ham shunga tortadi mana. Qo'ylarimiz ham shunga tortadi. Hammasi bola belgi berib, yelinga o'tib qoldi. Hammasi bir vaqtda tug'ishini, boshqasini hisobini olib aytayapman-da, qo'yni holatiga qarayapman. Lekin yomon so'rama. 38 ham 39 dan berishni izimizni o'tamiz. Molimizni qayerga dastavkasini qilib beramiz O'zbekistonga. Mana qo'chqorni ham qo'shib berib yuboray, baraka topsin. Qo'chqorni ham qo'shib beramiz. Qo'chqorni ham berib yuboraman. Qaysi qo'chqorni? Qo'chqor ushlang. Qo'y narxidami? Qo'y narxida. Eshini 38 qilaylik, yomon so'ramadim ey. Shavkatjon 38 dan dastav qilib beraylik. Shu qo'chqora bo'ladi. Ana shuni ushlang. Mana. Hozir qo'ylab o'tsin, yaqinroq boraman. Hayt, o't. Mana do'stlar. Mana qo'chqorimiz. Yoshi nima buni? 6 tish aka. Bo'ladi, zo'r. Bo'ladi. Baquvvat qo'chqor, katta qo'chqor ekan. Mana ko'ryapsizlar, u beldan baland uryapti. Zo'r. Uni ham qo'y narxida berasizmi? Qo'y narxida beraman. Qo'y narxida buni ham berib yuboraman deyaptilar. 38 dan 38 dan beraylik shularni. Dastavkasi ichida qilib. Qarang, dastavka ham qilib beraman, shu qo'chqorni ham qo'shib beraman. 700 dollarga bermagan mana aka shu qo'chqor. Lekin juda zo'r narx so'radim-da, shu aka. Men mo'yinsab aytmadim aka. Telefon qilib mijoz bo'lganiga berasiz. Muomala qilib beraman aka. Muomala qilib beraman. Muomala qilib oladigan odam bo'lsa muomala qilib beraman. Bo'ldi. Bir endan qo'y. Qarang, misol uchun shunday bo'lib olaman desa ham shunaqda beraveramiz. Beramiz aka, shunday tayoq ayirib shunday bo'lib olaman desa ham beramiz aka. Lekin misol uchun mana bu 3ta 4ta mana shunday qilib terib olaman desa, ichidan yarimini mana shular misol uchun boshqachada. Bora bu aytganimdek sal nimaroqlari ham borda. O'shanday qilib mana shuni terib olaman desa, o'zimga yoqqanini. Terib olaman desa 4 million bo'lsa beraman. 4 ta, qanaqa chiqmaydi. 100 ming, 200 ming farq qiladi, bo'ldi. Ana shuni. O'zingiz agar misol uchun bir 20 ta chiqarib beraman desa, 100 ming, 100 mingdan tushasizmi, o'tasizmi? O'zingiz chiqarib beraman. 30 ta qo'y 4 milliondan saylab olaman desa beraman, undan ham bera olmayman aka. 30 ta qo'ydi. Saylab olaman men desa 4 milliondan beraman. 30 ta. Bir joyda bo'lsa 39 dan bitta qo'chqorni ham qo'shib beraman. Agar 20 ta qo'y o'zimiz tanlab beradigan bo'lsa 38 dan beramiz aka. Bo'ldi. Yana bu bizni savdomiz edi, Shavkatjon. Yana telefon qilganlarni o'ziga yana muomalasiga qarab sekin kelishtirib beraverasiz. Beramiz. Bo'ldimi? Ukol dori vaksinalari qanday bularni? Ukol dori shularni ham bir ma'lumot berib ketdi. Bugun xolosa tuqqandan keyin qolganini o'zi nolda vaksina qilib boshlaydi aka. Bo'ldi. Endi yana bitta gapni aytib ketding. Ha. Obunachilar telefon qilyapti aka. Oltmish-yetmish foiz telefon qiladida, mana hozir hamma ma'lumot telefonda aytilyapti. Videoni oxirigacha ko'rsin. Narxi ham, qo'y haqida ma'lumotlar ham berilyapti. Telefon qiladida, bir maslahatlashib telefonlashamiz, bir maslahatlashib telefonlashamiz. Videoni ko'rsin, maslahatlashadigan odam bilan maslahatlashib, keyin telefon qilsin aka. To'g'ri. Keyin yana bitta narsaga men tushunmayapman. Siz nima qildingiz? Mana shu shortsiga olib ketyapman-ku, yana tashlab o'sha so'rashyapti deyapsiz-da. Mana hozir 8 minut mana video qilyapmiz-da, yana Adelni video so'rashyapti-da. Shunga nima qilyapti? Yo, men qanaqadir nima qilyapmanmi? Ko'p uzoqdan video qilyapmanmi? Yaqindan so'rashyaptimi? Nima bo'lyapti? Shuni bilaylik-da. Agar odamlar yaqindan so'rashsa, men yaqindan ham qilib ko'rsatay. Lekin aksariyat men bilasizlar, masofa saqlab video qilaman, uzoqdan video qilaman. Chunki borgandan keyin, "Ya aka, videoda katta ko'rinib qopti, qo'ymaydi ekan-ku" yoki unaqa degan gaplar kerakmas-da o'shaning uchun. O'shaning uchun aldov bo'lib qolmasin deb. Misol uchun men ham ko'rsatishim keladi, mana bunaqa qilib yonida, mana qilib katta qilib qo'ydi. Iloji bor hamma narsani, mana. Katta qilib ko'rsatsa bo'lar, lekin kerakmas akalar. Mana shunday, uzoqdan holatiga qarab ko'rsatam. Uzoqdan ko'rsatgandan keyin katta qo'y ham mayda ko'rinadi. Ana shu iloji boricha shu ustida kelib, ko'rib, savdolashib olsangiz yana ham yaxshi bo'ladi. Mana do'stlar, sizlarga salkam 10 minutlik ma'lumotlarimizni berdik. Agar qo'ylarimiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bir endagi Surxondaryo barakali hisori qo'ylariga qiziqqan obunachilarimiz uchun mana shunday qo'ylarimiz bor do'stlar. Bemalol telefon qilib, murojaat qilib sotib olishlaringiz mumkin. Ertaga tuqqandan keyin nima deydi? Uje qisqa vaqt ichida bolasidan uje foydasi chiqib ketadi-da bularni.
Ana şunday.